Hozir esa bugungi bahslar ishtirokchilarini korrup Pusami Vetab start oladi va so'nggi yo'lakchi bu Saudi Arabistonlik Ibrohim Muhammad Alayqanah. Mana shu 8 ta ishtirokchi 9126 ochko to'plagan. Olimpiya start list ekraningizda. Bugun Decathlon yo'nalishi bo'yicha bahslar o'z yakuniga yetgan edi. Hozir esa bugungi bahslar ishtirokchilarini bahslari bo'lib o'tadi. Kechki dasturda nayza shuningdek disk uloqtirish hamda langar cho'pda sakrash bahslari bo'lib o'tadi. Kechki dasturda nayza uloqtirish doimiy ravishda medallarni qo'lga kiritib kelishadi. O'taman bu Decathlon yo'nalishi 6-chi dastur 110 metr masofaga yugurish to'siqlar oshib yugurish bahslari boshlandi. Hozir Hindistonlik atletning natijasi yomon emas va so'nggi harakat orqali hozir biz mana shu yo'nalish natijalarini hozir kutib qolamiz. Hamda Singapur vakili qoldirishdi. Sal keyinroq ushbu ishtirokchilar 16:52 Decathlon yo'nalishi bo'yicha